Mana tayyor eshiklarimiz, qarang. Kimgadir kerak bo'lsa, мокрый цвет da. Bu yerda har xil razmerlarda bor. Bemalol kelib, ko'rib, tanlab yoki telefon orqali zakaz bersangiz ham bo'laveradi. Buni qarang, mana. Вообще chiroyli цвет da. Firmalari ham juda ham zo'r firmalardan. O'zbekiston material. Bu yerda xohlagan razmeringizda bor. Agarda Qirg'iziston bo'yicha kimdir shunaqa ishda ishlamoqchi bo'lsa, bemalol telefon qiling, maslahatlashamiz. Sizlarga barcha yo'llarini ko'rsatib beramiz. Kimgadir kerak bo'lsa, oq eshigimiz bor edi va shunaqa коричневый bor. Endi bo'lsa мокрый цвет da ham eshiklarimiz bor. Bundan keyingi eshiklarimiz шоколадный, коричневый цвет da ham bo'ladi. Albatta barchani kutib qolamiz.